Assalomu alaykum o'quvchilar. Demak, bugun sizlar bilan to'yinmagan uglevodorodlarni davomi bo'lgan alkinlar mavzusi bo'yicha tanishib chiqamiz. Demak, alkinlar bundan oldingi o'tilgan alkinlar mavzumuzda, demak, ularning molekulasini tarkibida bitta qo'shbog' bo'ladigan bo'lsa, ya'ni endi bularni tarkibida esa 3 bog'ni ko'rish mumkin bo'ladi. Xo'p, umumiy alkinlarni umumiy formulasi, demak, CnH2n-2 holatda bo'ladi. Mana shu formula aynan alkinlar uchun umumiy formula hisoblanadi. Ana endi alkinlarni tarkibida bitta 3 bog' borligi haqida sizga gapirib o'tyapmiz. Demak, barcha alkinlar aynan yagona bitta 3 bog' saqlaydi. Tushunyapsizmi? Agar endi mana bu ularni gomologik qatori bo'yicha agar endi qiymatini 1 ga teng deb oladigan bo'lsak, demak, bunday alkinni mavjud emasligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Chunki agar bitta uglerod bo'ladigan bo'lsa, 3 bog'ni qayerga joylashtirish masalasida muammo paydo bo'ladi. 3 bog' bog'lanadigan uglerod qolmaydi. Shuning uchun uglerodlar soni alkinlarda minimal 2 ga teng yoki 2 dan katta qiymatni egallashligi kerak bo'ladi. Xo'p, qani, demak, bundan xulosa qilish mumkin bo'ladiki, alkinlarni gomologik qatori uglerod soni 2 ta bo'lgan uglerodddan, uglevodoroddan, demak, boshlanar ekan. Demak, ketdi. Uglerodni qiymatini 2 ta qiladigan bo'lsak, uning gomologik qatorini bitta vakilini ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Demak, uglerod mana 2 ta yozdik. Vodorodlar soni nechta bo'ladi shunda ham? 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak, mana 2 ni ko'paytirib 2 ga 4, 4 dan 2 ni tashlasak yana baribir 2 qoladi. Ko'ryapsizmi? Demak, agar n qiymatini biz 3 ga tenglaydigan bo'lsak, demak, n 3, demak, vodorodlar soni nechta bo'ladi shunda? Demak, 3 ni 2 ga ko'paytirsak 6, 6 dan 2 ni ajratsangiz 4 holatda bo'ladi. Ko'rasizmi? Demak, gomologik qator mana shu tartibda davom etib ketaveradi. Biz mana bir nechta vakillarini ham yozib qo'yamiz yana. Demak, C4 bo'ladigan bo'lsa, vodorodlar sonining qiymatini 6 ga tengligini, C ni 5 deb hisoblaydigan bo'lsak, vodorodlar sonini nechta bo'ladi? Demak, 8 ta holatda olib ketishimiz mumkin. Lekin baribir bularni orasida ham har biri bir-biridan, demak, mana shu ikkalasi masalan, bir-biridan bitta CH2 guruhiga, ya'ni biz buni CH2ni nima deb nomlagan edik? Gomologik farq degan edik, to'g'rimi? Demak, mana bu birinchi vakili bilan ikkinchi vakilini o'rtasida, demak, bitta gomologik farq birinchi vakil bilan uchinchi vakil o'rtasida esa, demak, 2 ta gomologik farq mana bu bilan esa, demak, 3 ta gomologik farq borligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Gomologik farqimiz esa mana bu holatda. Xo'p, ana endi alkinlar aynan molekulasida bitta 3 bog' borligi haqida ma'lumot qo'yilyapti. Demak, birinchi vakilini qarang, uglerodlar soni 2 ta bo'ladigan bo'lsa, shu 2 ta uglerodning orasiga 3 bog'ni mana shunday holatda joylashtiryapmiz. Xo'p, 3 bog' alkinlardagi, masalan, aytaylikki, biz solishtirib tushuntirib beryapman sizga, xuddi mana shunday tasavvur qilishingiz kerak. Mana buni ikkalasini orasidagi masofa bilan, demak, agar alkenniki bo'ladigan bo'lsa, alkenda nisbatan, demak, ko'ryapsizmi, qo'shbog' nisbatan uzoqroq. Endi alkanlarda qanday bo'lgan desa, xuddi men tasavvur qilishingiz uchun chizyapman, xolos, mana tushunyapsizmi? Mana xulosa qiladigan bo'lsak, uglerod orasidagi masofa, agar to'yingan alkanlar bo'ladigan bo'lsa, ular orasidagi masofa katta. Qo'shbog' bo'lgan sari ular yana ham mustahkamlanib bir-biriga nima qilinaverar ekan, yaqinlashaveradi. Endi mana bu yerda, demak, eng yaqin holatni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shu yerda mana bu qism bittasi mana ikkitasi P, demak, mana bu ham P svaz deyiladi. Mana buni esa biz, demak, sigma svaz deb nomlashimiz mumkin bo'ladi. Alkenlarda ham xuddi shunaqa bittasi pi, bittasi sigma edi. Endi birato'la bu yerda 2 ta pi va bitta sigma bog'ni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ana endi mana bu qismlarda endi vodorodlar bittadan
joylashyapti. Chunki ikkala uglerod to'rt valentli bo'lishi kerak. To'rt valentli qoidasi bo'yicha bu yerda 3 ta valentliklar demak o'zini band qilyapti. Ana endi kimyoviy bog'lar qanday kimyoviy bog'lar uchrayapti? Mana bu kimyoviy bog'ni nomini biz mana ikkalasini demak qutubli, ya'ni polyarniy kovalentni svyaz deb nomlashimiz mumkin. Qutubli kovalent bog'. Chunki uglerod bilan vodorod ikkalasi bir-biridan elektromagnetliklari jihatdan farqlanadigan elementlar bo'lganligi uchun asosan elektron zichlik vodorodning elektron zichligi uglerod atomi tomonga demak surilgan holatda bo'ladi. Tushunarlimi? Mana shu holatda bunisda ham xuddi shu holatni ko'rishimiz mumkin. Ana endi demak mana bu yerda ikkita kovalent bog', qutubli kovalent bog'ni ko'ryapmiz. Ana endi uglerod orasidagi bog'ni esa biz bir xil elementlar o'rtasida yuzaga keladigan bog' va ular metalmasliklarini ham yana hisobga oladigan bo'lsak, bu bog'ni qutubsiz kovalent bog'lanish deb nomlashimiz mumkin, to'g'rimi? Endi adabiyotlarda mana shu savol qo'yilyaptiki, hozir nechta qutubsiz kovalent bog' bor desa, 3 ta deb aytasiz. Chunki har biri pi bog' bo'lsa ham, u sigma bog' bo'lsa ham, har bitta demak bog'ni siz bittadan kovalent bog' deb hisoblaysiz va uglerod o'rtasida bo'lganligi uchun qutubsiz kovalent bog'lanish deb nomlangan. Tushunarli. Ana endi gibridlanish masalasiga keladigan bo'lsak, gibridlanish masalasida demak mana bu yerga mana bunday qilib o'sha 3 ta bog', mana 3 ta bog', mana uglerodniki i uglerodniki pi bog'i vodorodni joylashtiryapmiz mana. Endi qarang. Shu holatda demak mana bu yerda pi, mana bu yerda pi bor. Endi qolgan qismlar, ya'ni mana bu holatdagilar sigma, i mana bu ham sigma holatda bo'lyapti. Xo'p, yana eslaydigan bo'lsak, uglerod atomida tashqi elektron qavatida 4 dona elektron bor edi. Mana 4 dona elektronni barchasidan demak bog' hosil qilish uchun foydalanib bo'ldi uglerod. Demak, tashqi elektron qavatidagi barcha valent elektronlar bizda sarflandi. Ana endi pi bog' ikkita uglerod atomi yadrolarini orasida perpendikulyar holda joylashganligi uchun mana bu yerga bitta uglerod atomini yadrosini deydigan bo'lsak, mana bu yerdagi ham bitta uglerod atomini orasidagi yadro mana shu ikkalasi mana bitta o'qda joylashgan deb hisoblaydigan bo'lsak, sigma bog' aynan ularga nisbatan demak mana parallel holatda joylashish hisobiga kimyoviy bog' paydo bo'ladi mana shunday holatda. Tushunyapsizmi? A endi mana bu pi bog' esa shu ikkala yadroni o'rtasidan o'tgan o'qqa nisbatan perpendikulyar holatda bo'layotganligi uchun bular gibridlanishda qatnashmasligi haqida sizga men aytganman ma'lumot, to'g'rimi? Demak mana bu ham mana u narigi tomondan holatda turibdi. Xuddi shu bu ham baribir parallel holatda, faqat narigi tomondan demak mana buni o'rtasida bog' paydo bo'lyapti. I mana bu yerda ham yana bitta pi bog' paydo bo'layotganligi tufayli ikkita pi bog' bor. Shuni hisobiga bular demak yadrodan o'tgan o'qqa nisbatan mana bu yerda 90 gradus burchak hosil qilib joylashadi. Ya'ni 90 gradusga perpendikulyar. Mana bu tekislikka nisbatan xo'p, to'g'ri mana shunday joylashishda biz perpendikulyar holat deymiz. Mana bu yerda demak 90 gradus bo'lib qoladi. Tushundingizmi? Aynan shu hodisa mana shu yerda kuzatilganligi tufayli ikkita pi bog'larini biz gibridlanishda qatnashmagan orbitallar deb ataymiz va mana bu sigma bog'larini esa gibridlanishda qatnashgan deb ataladi. Endi gibridlanish qanday holatda bo'lyapti bularda? Demak S P gibridlanish yuzaga keltiradi. Demak bitta S va bitta P orbitallar ikkita SP gibrid orbitallarini hosil qiladi. Tushunarlimi? Demak, atsetilen mana birinchi vakilini mana hozir aytdik-ku, ikkita uglerodi borligi uchun ikkala uglerod ham shu holatda gibridlanishga ega bo'ladi. Endi istalgan bitta alkinimiz yozadigan bo'lsak, albatta 3 bog'ni ikkala chetidagi uglerodlar har doim SP gibridlangan holatda olaverasiz va undan yuqori bo'lgan, undan boshqa uglerodlarni esa o'sha vaziyatga qarab turib, demak agar SP3 holatda gibridlantirishimiz mumkin. Masalan, o'sha mana bu vakilini ko'radigan bo'lsangiz, mana 3 bog' u
uglerod i mana bu yerda yana bitta uglerod borligi uchun 3 bog' saqlagan uglerodlarning gibridlanish holati o'z sizga tanish bo'ldi. Mana sp gibridlanish, bu ham sp gibridlanish holatida turibdi. A mana bu esa sp 3 gibridlanish holatida bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, ularning molekulasi haqida biz uchun, demak, siz uchun qisqacha, demak, tavsiflar. Ana endi biz ularni nomenklaturasi bo'yicha, demak, tanishib chiqamiz. Hop, nomenklaturasida, demak, kichkina dastlabki o'sha vakillarini, birinchi vakilini biz bunda imperiy formulasini yozdik. Bu dastlabki vakili trivial nomenklatura bo'yicha, ya'ni tarixiy nomenklatura bo'yicha birinchi bo'lib ko'ryapmiz. Atsetilen degan, demak, buni nomi bor ekan. Tushunarlimi? Atsetilen o'zi birikta vakillari haqida birikta vakillarda bor xolos, chunki qadimdan juda mashhur bo'lgan moddalar emas. Demak, atsetilen o'zi borligi uchun, demak, biz buni tarixiy nomenklatura bo'yicha, demak, atsetilen deb nomlashimiz mumkin bo'lar ekan. Tarixiy bo'yicha. Endi keyingi vakillarida bunaqa nomenklaturani kamdan-kam uchratish mumkin bo'ladi. Xo'p, biz ratsional nomenklatura bo'yicha to'xtalaylik endi. Siz bilan ratsional nomenklatura degani shunday qabul qilinadiki, barcha o'sha unchalik yuqori bo'lmagan vakillar bular ham atsetilenni birikmalari deb hisoblanadi. Demak, biz mana buni o'sha ratsional nomenklatura bo'yicha ham atsetilen deb nomlayveramiz. Demak, o'sha birinchi vakilini. Endi mana bu vakilini esa, masalan, undan keyin ikkinchi vakilini aytyapmizki, mana bu yerda uglerod bor holatda. Buni xuddi mana metil atsetilen degan nom bilan nomlaysiz. Tushunarlimi? Demak, metil atsetilen holatda aytilyapti. Chunki atsetilenga metil birikib qolgan. Xo'p, agar endi sal yana boshqacharoq bo'lib turib, uglerodlar soni mana bunday holatda bo'lib qoladigan bo'lsa, endi mana bu radikal nomi nima edi? Ikkita uglerodli radikal nomi etil edi. Etil atsetilen. Ko'ryapsizmi? Etil atsetilen. Xo'p, ana endi shu holatni mana bunday holatda ko'rishimiz mumkin. Xo'p, uglerod bormaydi. I mana bu yerda ham bitta uglerod bor bo'ladigan bo'lsa, atsetilenni ikkala tarafida bir xil radikal borligi uchun dimetil atsetilen. Tushunarlimi? Mana shunday holatda. Xo'p, endi yana bir vaziyatni mana bunday ko'rib chiqaylik. Bu yerda metil turibdi, bu yerda esa etil turibdi mana. Endi kichik radikaldan boshlab, mana bu yerda birinchi aytiladi. Demak, metil, endi bu tomonida esa etil turibdi. Metil, etil, atsetilen. Ko'rasizmi? Yana baribir hammasida markazda atsetilen bo'layotganligini ko'rishingiz mumkin. Hammasi, demak, boshida oxiri atsetilen so'zi bilan tugayapti. Bu degani atsetilenni birikmalari degan ma'noni beradi sizga. Tushunarli, mana shunday holatda nomlanar ekan ratsional nomenklatura bo'yicha. Xo'p, endi sistematik nomenklatura bo'yicha ko'radigan bo'lsak qanday holatda bo'ladi? Xo'p, birinchi vakillar mana biz alkanlarning nomida alkan nomida oxiriga an qo'shdik. Endi alkenlarning oxiriga n qo'shimchasini qo'shdik, to'g'rimi? Endi bularda o'rtoqlar in suffiks qo'yiladi. Ya'ni in qo'shimchasi qo'yib aytiladi istalgan alkanda nomiga. Tushunarlimi? Faqat endi birinchisida bo'lmaydi deb aytdik. Ya'ni metanda metin degan modda mavjud emas endi. Uglerod soni ikkita bo'lish kerak ularda. Demak, agar ikkita uglerodli alkanda nomi nima edi? Etan edi. Endi mana buni nomini aytayotganimizda etin deb nomlaymiz. Tushundingizmi? Etin, o'sha etan o'rnidagi in qo'shimchasini mana qo'shib qo'yamiz bu yerga. Etin holatda. Xo'p, ana endi keyingi vakilini ko'radigan bo'lsak, mana demak, mana bunday holatda yozib turib, buni nomini nima deymiz? 3 ta uglerodli alkanimiz propan edi. Buni propin deymiz. Tushunarlimi? Xo'p, endi yuqoriroq vakillarini ko'ryapmiz mana. Agar uzun zanjirroq zanjir ko'rinishida bo'ladigan bo'lsa, mana uzun holat. Endi 3 bog'ni mana bu yerga joylashtiraylik. Xo'p, endi metilni mana bu yerga joylashtiraylik. Qarang, mana shu holatda bo'lsa, buni nomini qanday qilib nomlashimiz mumkin bo'ladi? Xo'p, birinchi o'rinda
qoidasi. Birinchi o'rinda 3 bog' qayerda eng uzun zanjir tanlanadi, bilasizlar-a? Demak, eng uzun zanjirda albatta 3 bog' bo'lishligi shart. Tushundingizmi? Agar eng uzun zanjirning ichida 3 bog' bo'lmaydigan bo'lsa, demak u noto'g'ri tanlangan bo'ladi. Tushunyapsizmi? Agar mana shu holatda yaxshilab e'tibor berib qarashingiz kerak. Xo'p, ana endi hozir unga ham yana bir qator ko'ramiz. Xo'p, 3 bog' qatnashgan eng uzun zanjirni tanlayapmiz. Demak, mana shu holatda to'g'ri deb hisoblangan bo'laveradi. Mana bunday qilib olib ketsak ham bo'laveradi. Baribir bu yerda ugyurlar ikkalasi ham bir xil ketaveradi. Masofa bir xil bo'ladi. Xo'p, endi raqamlashni boshladik. Demak, mana bu yerga, demak 1 2 3, demak mana bu ugyurni 4, mana buni 5 deb raqamladik va nomini aytayotgan vaqtimizda mana bunday nom qo'yyapmiz. Xo'p, birinchi bo'lib radikalni nomini aytish kerak bo'ladi. Demak, 4. Qaysi radikal turibdi 4 da? Metil turibdi. Tushundingizmi? Demak, 4 metil. Xo'p, nechta uglerodli ekan bu? 5 ta uglerodli. 5 ta uglerodli alkinni nomi pentin. Pentin mana va shu pentinni nechanchi uglerodidan keyin 3 bog'da joylashgan? Birinchisidan keyinmi? Shuning uchun pentin 1 deb qo'yasiz. 4 metil pentin 1. Tushunarlimi? Mana shu ko'rinishda raqamlasak, demak, sistematik nomenklatura bo'yicha to'g'ri nomlayotgan bo'lamiz. Mana bu radikal tarafdan raqamlash bu alkanlarda edi. Shunga chalg'itmasligingiz kerak, adashtirib, faqat bu yerlarda endi mana 3 bog' bor taraf birinchi o'ringa chiqadi. Xo'p, ana yana davom ettiryapmiz. Yana ketyapti. Yana xo'p, uglevodorod zanjiri. Men sizga ko'proq muammoli EA yaxshiroq darajadagi nomlanishlarni ko'rsatib o'tyapman. Mana bu yerga agar 3 bog'ni joylashtiradigan bo'lsak, 3 bog'ni joylashtiradigan bo'lsak, uglerod, demak, matta ham bor. Demak, mana bu yerda uglerod, yana uglerod ketyapti. Mana shunaqasiga mana uglerod ketgan, mana bu yerda ham bor uglerod. Xo'p, joylashgan bo'lsin deylik, joylashgan bo'lsin. Mana bu yerda galogen joylashgan bo'lsin, xlor joylashgan bo'lsin deylik, ha? Ana endi bu yerda masala ozgina, demak, o'zgaradi. Qanday o'zgaradi? Mana e'tibor qarating. Birinchi qoida bu yerda endi. Eng uzun zanjir tanlanadi. Bu aniq qoida. Xo'p, eng uzun zanjirda 3 bog' bo'lishligi shart. Endi yana bitta shart qo'yiladiki, galogen qo'shilganligi uchun ana shu uzun zanjirda galogen ham bo'lishligi shart bo'ladi. Tushundingizmi? Agar eng uzun zanjirning ichiga galogenni qo'shmaydigan bo'lsangiz, u noto'g'ri nomlayotgan bo'lib qolasiz. Shu yerga e'tibor bering. Demak, eng uzun zanjirda biz o'sha aniq bo'lyaptiki, qaysi bo'lyapti ekan? Mana shu holatni eng uzun zanjir deb olar ekansiz. Chunki galogen ham qatnashgan, 3 bog' ham qatnashgan. Yo 3 galogen qatnashib turib eng uzun zanjirni ham tanlab bo'lmaydi, yoki 3 bog' qatnashib turib eng uzun zanjirni ham tanlab bo'lmaydi. Shuning uchun ikkalasi ham qatnashishligi shart. Raqamlayotgan vaqtimizda esa, demak 1 2 3, demak 4 5 6 va 7 holatda raqamlayapmiz. Endi demak dastlab galogenni aytib olaylik. Demak 6 xlor, 6 xlor. Endi yana radikallar. Mana bu yerda 4 metil, 4 da metil bor. İkinci radikalımız yana kimda? 5 da bor. To'g'rimi? 5 da qaysi radikal ekan? Propil bor. Demak, 5 propil. 5 propil radikallar qolmadimi boshqa? Endi 7-taligimiz geptin, ya'ni geptan edi, shuni o'rniga geptin deyapmiz mana. Geptin. Nechinchi uglerodidan keyin 3 bog' turibdi? Geptin ikkinchidan keyin turganligi uchun geptin 2 deb nom beryapmiz. Ko'rasizmi, qanday qilib nomlayapmiz? Demak, unchalik darajada, demak, muammoli vaziyat emas. Shuning uchun, demak, hushyor bo'lib yo nomlashlarga e'tibor qaratasiz. Tushunarli-a?
Yaxshi, ana endi izomeriya masalasiga keladigan bo'lsak. İzomeriya qanaqa bo'ladi bularda? İzomeriyani xo'p, birinchi turi, demak, o'z-o'zidan zanjir izomeriyasi. Agar mana shu molekula berilayotgan bo'lsa, biz zanjirni holatini mana zanjirni qanday o'zgartirasiz? Xo'p, uch bog' shu deb turursin. Uglerod. Endi mana bu holatni biz tarmoqlab mana bunday holatga aylantirib qo'yishimiz mumkin. Ko'rasizmi? Mana to'g'ri uzun turgan propil holatini biz izopropil holatiga aylantirsak, demak zanjir izomeriyasi kuzatilayotgan bo'ladi mana shu yerda. Tarmoqlanyaptimi zanjir? Bo'ldi, tamom. Xo'p, endi uch bog'ni holat izomeriyasi kuzatiladi. Demak mana shu uzun mana shu yerda uch bog' turgan bo'lsin. Aytaylik, mana pentin 1. Ha? Pentin 1. Endi biz uni uch bog'ini mana bu oraga kirgizishimiz hisobiga pentin 2 ga aylantirib qo'yamiz. Tushunarlimi? Endi bu yerga o'tkazib bo'lmaydi, chunki mana buni o'zini qayta takrori bo'lib qoladi. Qarang, bitta ikkita ikkinchidan keyin turgan bo'lsa, uch bog' bu yerga o'tib qolsa, umumiy simmetriyani molekulani o'ng tarafga o'tkazgani uchun raqamlash endi 1, 2 o'tirib, 2 dan keyin yana baribir kelib qoladi. Demak, ikkita mana shu holat izomeriyasini keltirib chiqarishimiz mumkin bo'lar ekan. Qalay tushunyapsiz? Demak, yaxshi. Xo'p, davom ettiramiz. Xo'p, olinishi masalasida yana to'xtalamiz. Birinchi olinish usuli qanday bo'ladi? Xo'p. Demak, alkanlardan sintez qilardigan biz doim, har doim alkanlardan olib kelamiz. Demak, masalan, mana bu ahamiyatli reaksiya metan. Agar metanni 1500 gradusda 1400 deb ham yoziladi ba'zi adabiyotlarda. Demak, yuqori harorat 1500 gradusda qizdirilish natijasida demak atsetilen hosil bo'layotganligini ko'ramiz va vodorod ajralib chiqib ketadi mana shu yerda. Tushundingizmi? Demak, 1500 gradusda agar buni 1000 gradusda amalga oshiradigan bo'lsangiz, metanni 1000 gradusda amalga oshiradigan bo'lsangiz, yana bir sizga takrorlash bo'lyapti. Uglerod bilan vodorod ajralib chiqadi. Xo'p, ana endi shu metanni 500 gradusda qizdiradigan bo'lsangiz, 500 gradusda qizdiradigan bo'lsangiz, xo'p, ajralib chiqadi eten. Ha, buni oldin o'tgan mavzumiz, ya'ni eten i plus vodorod chiqadi. Hammasida vodorod chiqadi, demak u aynan 1500-1400 gradustlar atrofida, demak, qizdiradigan bo'lsak, hosil bo'ladigan mahsulotimiz bu albatta atsetilen bo'ladi. Mana birinchi olinish usuli. Endi ikkinchi olinish usuli, tipa shunga o'xshash va shunga yaqin bo'lgan usul. Aytaylik, etan turibdi. Etan bosqichli holatda, demak, temperatura ta'sirida qizdirsangiz, vodorod o'zidan chiqarib yuboradi-da. Demak, minus vodorod yozib qo'yaylik mana bu yerga. Demak, etanga aylanadi. Buni xuddi kreking hisobida temperatura ta'sirida qizdirish hisobida olaverasiz. Demak, eten, agar eten yana qizdirishda davom etiladigan bo'lsa yoki mahsulotlar oxirigacha qizdiriladigan bo'lsa, demak, bu yerda oxirgi mahsulotimiz ham yana baribir kelib atsetilenga yakunlanadi. Tushunarlimi? Mana shunday holatda sintez qilishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, ana endi uchinchi holatimiz, yana ham muhim holatlardan bittasi. Mana biz sizga bitta mana bu nimani yozaverik. Har doim uglerodni yozavermaylik, endi mana eten etanni shuni biz mana bu yerda propan hisobida faqat dixlor propan geminal holatda turibdi. Geminal degani bitta uglerodda ikkita xlor joylashgan bo'lishi kerak. Endi bunga kaliy gidroksidni bu reaksiyalar nihoyatda muhim reaksiyalar, e'tibor beringlar. Spirtli eritmasi qo'shilyapti. Spirt, tushunarli. Kaliy gidroksidni spirtli eritmasi nima chiqadi? Xo'p, kaliy gidroksidi mana bu xlorlarni olib chiqib ketish hisobiga mana bu tomondagi vodorodlar birin-ketin xlor bilan birgalikda chiqib ketadi. Nima uchun? Chunki mana bu kaliy xlorni o'zi bilan olib chiqib ketsa, bitta ikkita kaliy gidroksid qo'shasiz, sababi ikkita xlor bo'lganligi uchun. Qarang, kaliy xlor chiqdimi bu yerda? Hop, mana bu OH qoladi. Shu OH, mana shu yerdagi OH
Mana bu vodorodni olib chiqib ketadi. Tushunyapsizmi? Ikkalasi suv hosil qiladi. Endi yana bitta mana ikkinchi kali gidroksid esa mana bu xlorni oladi. Uni yana bitta gidroksid qoladi. U mana bu vodorodni olish hisobiga o'rtada, demak, uch bog' paydo bo'ladi. Birinchi mana buni olgan vaqtda qo'sh bog' tushadi. Mana bundan bitta chiqib ketyapti, bundan bitta xlor chiqib ketganligi uchun mana bu yerga, demak, qo'sh bog' tushadi. Xo'p, ikkinchi holat mana bu yerga uchinchi bog'ni ham keltirib chiqaradi endi. Tushunarli, demak, mana shu holatda yozyapmiz. Hop. 3 bog' uglerodi, demak, plus 2 ta kaliy xlor i plus 2 ta o'z-o'zidan suv ham chiqadi. Tushunarlimi? Mana bu yerga 2 qo'ysak, ana endi juda ham to'g'ri holatda bo'ldi. Xo'p, endi 4-chi holat, ya'ni hammasi demak, alkanlardan sintez qilyapmiz ekan, qaraylik. Endi shu uglerodlar vitsinal holatda turgan bo'lsa, ya'ni vitsinal so'zi qo'shni holat degani. Demak, mana bu yerga biz xlorni biriktiramiz, endi bu yerga xlor biriktiramiz. Aynan mana shu mahsulotni, demak, kaliy gidroksidni spirtli eritmasini qo'shyapmiz. Nima hosil bo'ladi spirtli eritmasida? Xo'p, yana o'sha mexanizm kaliy, demak, ikkala xlorlarni bitidan olib chiqib ketsa, ularni mana bu yerda turgan vodorodlari, mana bu yerda turgan vodorodlari birinchi holatda xlor mana buni, kaliy mana bu xlorni olib chiqib ketadigan bo'lsa, u sherik qilib vodorodni olib chiqib ketadi mana bu OH bilan. Bu xlorni oladigan bo'lsa, u bu sherik, mana qarang, bir-biriga nisbatan proporsional holatda olib chiqib ketaveradi. Shuni hisobiga ham baribir yana o'rtaga uch bog' tushadi. Siz shunaqa holatlarni qaysi birida ko'radigan bo'lsangiz, albatta in holatlarini yozasiz. I aynan vitsinal holatda bo'lishligi shart, ya'ni qo'shni uglerodlarda bo'lish kerak bo'ladi. Hozir men sizga bitta narsa holat tushuntiraman. Aynan shunaqa holat bo'lsa, olmaysiz uni. Xo'p, 2 ta, demak, bu yerda ham 2 ta holat ko'ryapsiz. Tushunarli, aynan olinish masalasida. Xo'p, endi mana bu holatga e'tibor qarating-da, 5-chi holatni sizga tushuntirib qo'yay. Agar shu holatda qo'sh bog'lar, mana uni uglerod xolas mana shu yerma. Qo'sh bog'lar galogenlar deganim, kechirasizlar. Vitsinal holatda emas, ya'ni qo'shni holatda emas, ajratilgan holatda, mana qarang, orasida yana bitta metilen gruppa bormi? Uglerod turibdi bu yerda. Shu moddaga biz kaliy gidroksidni spirtli eritmasini qo'shadigan bo'lsak, xo'p, hosil bo'ladigan mahsulot bu yerda endi boshqacharoq bo'lib qoladi. Mana qo'sh bog' bu yerga tushib qoladi. Endi bu yerga ham qo'sh bog' tushib qolganligi hisobiga biz olishimiz kerak bo'lgan in hosil bo'lmaydi. Tushunarlimi? Bu biz uchun kerakli in emas. Bu keyingi mavzu o'tishimiz kerak bo'lgan DNLar nimasi mahsuloti sintez qilinyapti bu yerda. Kelishdiga, demak, alkanlar bo'yicha, demak, mana shu yo'llar bilan biz alkinlarni sintez qilishimiz mumkin. Endi alkinlar masalasiga kelaymiz. Bunga ham ko'p to'xtalmayman. Bitta shu holatni tushuntirib qo'yaman. Mana 6, uni yuqorida ham ko'rdik. Istalgan alkinimizni umumiy formula bo'yicha temperatura ta'sirida qizdiradigan bo'lsak, demak, degidrogenli degan bo'lsak, ya'ni vodorod chiqarib yuboradigan bo'lsak, bu biz uchun kerakli bo'lgan alkinga aylanib qolaveradi. Buni muammoli holati yo'q. Tushunyapsizmi? Qo'sh bog' uch bog'ga aylanib qoladi. Bitta vodorod chiqib ketib qoladi. 1 mol vodorod. Kelishdiga? Misol bermayapman sizga, uje tushundingiz. 7-chi olinish usuli deb yozasiz. To'yinmagan dikarbon kislotalar bor. Endi buni sizga tushuntirib qo'yaman. Masalalarimizda bordi. To'yinmagan dikarbon kislota, mana bitta orasida qo'sh bog' turibdi. Shularni tuzlari, demak, O, mana bu yerda O bo'lib turib, kaliy, kaliyli tuzi. Xo'p, bu ham demak uglerod bor. Qo'sh bog' hisobiga kislorod, mana bu yerda ham O kaliy. Mana shularni suvli eritmalarini elektr toki ta'sirida elektroliz qilamiz, demak. Elektroliz natijasida qanday mahsulotlar hosil bo'ladi? Qarang. Karbonat angidrid ajralib chiqadi albatta. Karbonat angidrid, 2 ta karbonat angidrid chiqadi. Xo'p, 2 ta kaliy gidroksid chiqadi. 2 ta kaliy gidroksid, 1 ta vodorod gaz ajralib chiqadi va aynan shu qism, ya'ni qo'sh bog' bor, qo'sh bog' saqlagan qism bu
İngaylanadı. Çünkü mana bu kısımlar polni çıkıp gitti yaptı. Şunu evazge mana bu ikili bog bir-birinin daha kalıp bu yan bir-birinin daha aktırıp üçle yaptı. Şunu hesabı ge, demek ortaya üç bog düşüp in hasıl bularken. Acetilen hasıl bular. Mana mana şu yerde. Acetilen de demek sanat usulüde alış halatı. Hop, ana endi 8-ci usul, hususi alınış usul, yani acetilenge tekişli bugün usullerden biri hesablanadı. Bu kaysa karbitler var, yani kalsiy karbitimizi gidroliz qiladigan bo'lsa, gidroliz sözünü manasını bilasizlar, yani su ta'sirida parçalanish. Demak, kalsiy gidroksidga aylanadi. Shu yerda I plus ajralib chiqadigan mahsulotimiz bu o'z-o'zidan atsetilen bo'ladi. C2H2 gaz sifatida. Buni o'sha avtogenlarda avtogenlar bor, demak o'shaning ichiga karbitni soladı, su qo'yilgandan keyin gaz ajralib chiqadi atsetilen. Atsetilenni yoqqanimizda 2000 gradusgacha issiqlik beradi. Xuddi mana shu ajralib chiqadigan issiqlik hisobiga, demak temir mahsulot temirlarni bir-biriga, demak ular payvand qilish uchun avtogen apparatlarida demak ishlatiladi. Tushunarlimi? Mana bu ham bitta atsetilenni alkinni sintez qilish usuli hisoblanadi. Hop. Fizik ve kimyoviy xossalar. Endi fizik xossalar masalasida birinchi bo'lib to'xtaladigan bo'lsak, gaz moddalar, kichik vakillari, quyi vakillari gazlar bo'ladi, keyin suyuqlanib, demak undan keyin qattiq holatga aylanib o'tib ketadi. Endi molekulyar massa ortgan sari ularni qaynash, suyuqlanish temperaturasi doimgidek ortib, yuqorilashib boradi. Fizik xossalari bo'yicha yana rangi masalasiga keladigan bo'lsak, barchasi, demak rangsiz gazlar, atsetilenni hidi, demak o'tkir hidli hisoblanadi. Endi kimyoviy xossalar masalasida ko'radigan bo'lsak, endi ularni demak ta'siri kimlarga, boshqa moddalarga. Birinchi kimyoviy xossasi, demak ular birikish reaksiyalarini berish masalasida to'xtalamiz. Demak birikish reaksiyalari bo'yicha ko'rib chiqamiz kimyoviy xossalarini. Xo'p, ikkinchi muhim-muhimlarini ko'rib ketyapmiz. Birikish, keyingisi oksidlanish reaksiyalarini ko'ramiz. Oksidlanish reaksiyalari. Endi 3-chi holatga o'sha o'ziga xos bo'lgan polimerlanish holatlari bor, o'shalarni ko'rib chiqamiz. Polimerlanish. Demak, ketdi. Birinchi holat bo'yicha birikish. Albatta, endi uni tarkibida uchbog' bor bo'lgandan keyin, ya'ni to'yinmagan bo'lgandan keyin o'ziga turli xil miqdorda to'yinishi uchun birikmalar qabul qiladi. Masalan, ketdi. Birikish reaksiyalarini A turi bo'yicha ko'rib chiqyapmiz. Vodorod biriktirish. Demak, istalgan atsetilenga vodorod qo'shadigan bo'lsak, u bosqichli ravishda agar yetarli miqdorda vodorod qo'shsangiz, u to'g'ridan-to'g'ri alkanga o'tadi. Agar bosqichli o'tkazadigan bo'lsangiz, ya'ni ozgina misol 1 molga 1 mol saqnashini nisbat bo'yicha beradigan bo'lsangiz, birinchi alkin hosil bo'ladi. Ya'ni 3 bog' 2 bog'ga, ya'ni qo'sh bog'ga aylanadi va vodorod qo'shishi davom ettiriladigan bo'lsa, u demak to'g'ridan to'g'ri, demak alkanga aylanishi mumkin bo'lar ekan. Tushunarlimi? Agar bir bosqichda qiladigan bo'lsa, shuna 2 mol vodorodni qo'shasiz, 1 molga 2 mol avtomatik alkan hosil bo'laveradi. Xo'p, ana endi birikish reaksiyasini ikkinchi turi nimani biriktiradi? Galogen biriktirish masalasini qaraylik. Demak, CnH2n-2 ga biz istalgan demak bir galogenni qo'shyapmiz. Xo'p, endi galogenni ham qancha? To'liq qo'shaylik. Mana to'liq qo'shishimiz natijasida hosil bo'ladigan mahsulotimiz tetragalogenli mahsulot hosil bo'ladi. Tushunyapsizmi? Xlor shu yerda to'r holatda turadi. Ko'ryapsizmi? Mana shunda 4 ta, demak 2 ta qo'shbog'ni o'rniga 4 dona vodorod kelayotganligini ko'raveramiz. Ha, minus 2, matda minus 2 qolib ketibdi-ku. CnH2n minus 2, endi xlordan 4 ta. Tushunarlimi? Masalan, qaysini ko'raylik? Atsetilenda ko'raylik, propinda ko'raylik. Mana propinga biz 2 mol xlor qo'shdik.
Xlor qo'shishimiz natijasida reaksiya mana bu pi bog'larini ochish hisobiga reaksiya ketdi. Demak, hosil bo'lyapti uglerod. Mana bu yerdan uglerod bo'ldi. Xo'p, xlor, mana bu yerda xlor, bu yerda ham xlor, mana bu yerda ham xlor. Ko'rasizmi, vodorodlarni endi yozmadim. Mana bu yerda vodorod bor, bitta, bitta. Mana bu yerda vodorodlar turibdi. Ko'rasizmi, qani bir kishi beryapti bitta. Xo'p, bir kishidan davom et. S biriktirish holatini ko'rib chiqamiz hozir endi. Demak, unda qanday bo'ladi? Xo'p. Masalan, suv biriktirishini ko'ramiz endi. Mana atsetilen. Atsetilenga suv qo'shyapmiz. Suvni mana bu non ko'rinishda yozib olyapmiz. HOH. Xo'p. Ana endi ketdi. Rosa ham ahamiyatli reaksiyalardan biri hisoblanadi bu. SMOP tuzlar ishtirokida amalga oshiriladi reaksiya mana atsetilenga mana buni qo'shadigan bo'lsak mexanizmga yaxshilab e'tibor qarating. Vodorod demak keldi bu yerga. Vodorod. Xo'p, mana bu OH guruhi esa mana bu qismga keladi. Ko'ryapsizmi? Shuni hisobiga o'rtada reaksiya ketdi. Reaksiya hisobiga uglerod demak bitta bog'ni hisobiga kelyapti-ku ular bitadan. To'g'rimi? U yoqqa bu yoqqa kelish hisobiga mana bu yerda bitta bog' ochilyapti. Xo'p, mana bu yerda shundikki ikkita vodorod bo'ldi. Xo'p, endi mana bu qismda esa bir tarafida vodorod turibdi, lekin ikkinchi tarafida OH holat turibdi. Endi sizga yaxshilab mana shuda tushuntirib qo'yishim kerak bo'lgan holatni molekulani neustochivi qilib qo'yadigan, ya'ni beqaror qilib qo'yadigan holatlar bor. Bu oraliq mahsulotlar hisobiga bo'ladi, ya'ni bu oraliq mahsulot bo'lib, hali yakunlanmagan mahsulot. Molekula o'zi-o'zi qayta peregruppirovka bo'ladi, ya'ni qayta gruppalanib ketadi. Tushunasizmi? Qanday holat? Bitta uglerodda e'tibor qarating mana, bir dona uglerodda bir paytni o'zida ham qo'sh bog' ham OH gruppani joylashishi mumkin emas. Molekulani barqaror ekanligini buzadi mana shu. Tushunyapsizmi? Shuning uchun qayta gruppalanish hisobiga mana bu OHdagi vodorod, demak mana bu qismga o'tishi hisobiga, mana bu yerga kelishi hisobiga, mana bu bog' o'zini qo'yib yuboradida, bu qo'yib yuborilgan bog' kelib turib kislorodni ikki qo'l bilan ushlaydi. Chunki kislorod ekvivalentlik-ku. Shuning uchun mana bu oraliq mahsulot bo'ladi. Undan keyingi chiqadigan mahsulotni sizga mana yozib beraman. Vodorodlar soni endi bu tomondagi nechta bo'lib qoldi? U haligi OHdagi ham o'tganligi uchun 3ta vodorod bo'lib qoldi. Xo'p. Endi bu yerda mana bu endi vodorod o'z joyida turibdi, faqat endi kislorod bilan ikkita bog' hisobiga bog'lanib qoladi. Mana shu mahsulotimiz nima, qarang, atsetilendan hosil bo'lgan mahsulot bu Kucherov reaksiyasi deyiladi, eslab qo'yinglar, Kucherov reaksiyasi. Xo'p, mana shu mahsulotning nomini biz atsetaldegid deymiz. Tushunasizmi yoki sirkaldegid degan nomi bilan berganmiz. Sirka aldegidimiz. Sirka aldegidi. Xo'p, bitta atsetilenni hozir ko'rdik. Endi mana misol uchun ikkinchi vakilini ko'rib chiqaylik. Atsetilen emas endi, atsetilendan boshqa vakili. Propinni ko'raylik. Propinni nima qilaylik? 3 bog'ni shunday holatda yozaylik. I plus bunga ham suv qo'shyapmiz. Yaxshida hushyor bo'lib qarab turing. Suv qo'shilyapti. Bunda yana o'sha qoida bo'yicha 3 bog'ni vodorod ko'piga kim keladi? Vodorod ko'piga vodorod keladi. Ikkalasidan qarang. Mana bu ikkalasidan. Qaysi birda vodorod ko'p? Mana bunda bitta vodorod bor, bunda mutlaqo vodorod yo'q-ku. Bitta bo'lsa ham yo'qdan ko'ra borligi uchun, demak, vodorodni olib kelib mana bu yerga joylashtirdik, suvni. Endi mana bu qism esa kelib vodorod yo'g'iga kelib joylashadi. Ko'ryapsizmi? Ana joylashdi. Xo'p, endi hosil bo'ladigan mahsulotga e'tibor qaratyapmiz. Vodorod keldi bu yoqqa deyliga, bu uglemona bu turibdi. Bu yerda endi qo'sh bog' bo'lib qoldi, uglerod. Buni uglerod o'zi bitta bor edi, vodorodda. Mana yana bitta o'sha vodorodni joylashtirdik. Endi mana bu qismga, bu qismida o'zi vodorod bor, mana buni. Endi OH kelib joylashdi. Endi e'tibor bering, haliginda mana bu yuqorida aytayotgan qoidam bormi bu yerda ham? Albatta bor, chunki vodorod matta kechirasizlar, vodorodni
5 valentlik koyduz mu? Yani. Endi o'sha qoida bo'yicha mana bu yerda qarang. E'tibor qarating. Bitta paytni o'zida ham qo'shbog' ham gidroksil gruppa saqlayotganligi uchun bu molekula yana beqaror bo'lib qayta gruppalanishi kerak bo'lgan oraliq mahsulot bo'lib qoladi. Tushunasizmi? Oraliq mahsulot qayta gruppalandi, qanday mahsulotga aylanadi? Qarab turing. Mana bu, mana bu vodorod, demak, mana bu qismga kelyapti. Tushunasizmi? Bu yerda 3 ta qilyapti. Shuni hisobiga mana bu bog' qo'yib yuborib, kislorodni 2 ta bog'i bilan ushlayapti. Xo'p, yakundagi barqaror mahsulot mana sizga ko'rinib turibdi. Siz kislorodni qo'shbog' bilan bog'laysiz. Tushunarli, bu yerda demak endi 3 ta vodorod bo'lib qoldi. Mana bu yerda o'zi shundoq ham 3 ta vodorod turgan edi. Demak, mana bu mahsulotning nomini esa biz keton deymiz. Tushundingizmi? Aseton. Ketonlar hosil bo'ladi. Shuning uchun qoida qilib yozasiz, qoida qilib birinchi vakil atsetilindan Kucherov reaksiyasi bo'yicha suv ta'sir ettirilish natijasida xo'p, aldigid hosil bo'ladi. Qaysi aldigid? Aniq, konkretni aldigid bu atset aldigid, sirka aldigid hosil bo'ladi. Atsetilindan keyingi gomologlarni barchasida ketonlar hosil bo'ladi. Mana shu mexanizm bo'yicha hosil qilasiz. Tushunarli, yaxshilab hushyor bo'lib bu reaksiyani yodlang. Hop, ana endi o'sha birikish reaksiyasining yana davomi D holatni ko'rishimiz mumkin. D holat, ya'ni masalan aytaylik, mana bu atsetilenga galogen vodorodlari, masalan vodorod xloridini qo'shishimiz mumkin. Ha? Vodorod xloridini qo'shsak, demak yana o'sha odatda Markovnik qoidasi bo'yicha ketadi bu ham. Vodorod nimasiga, xlor esa bunisiga kelish hisobiga to'ymagan galogenli uglevodorodlar. Masalan, mana buni nomini aytamiz biz. Mana bu holat qayerda ko'rsalaring o'rtoqlar, mana. Tushunyapsizmi mana? CH2 qo'shbog' CH bo'lib turib, mana bu yerda bog' ochilgan holat vinil deb nomlaysiz. Tushundingizmi? Vinil radikali bu. Radikalda nomi. Demak, vinil xlorid. Tushundingiz-a? Demak, mana shuni nomi ekan, vinil xlorid. Vinil xlorid. Tushunarlimi? Mana bir kishi. Agar propinda bo'ladigan bo'lsa ham o'sha Markovnik qoidasi bo'yicha biriktiraverasiz. Hop, keyingi endi oksidlanish hosillarini ko'rib chiqamiz. Bu ikinci turdagi reaksiyalarimiz endi oksidlanish holatlari. Hop, birinchi eng muhim oksidlanish reaksiyasi bu albatta yonishini ko'rib olaylik. Odatda mana -2 bo'lsa, plus yonishda qanday bo'ladi? Albatta uglerod vodoroddan iboratligi uchun uglevodorodlarning barchasi karbonat angidrid yonish natijasida va suv ajratib chiqaradi. To'g'rimi? Endi reaksiya koeffitsientlari bo'yicha n-ta karbonat angidrid chiqadi, chunki uglerodlar soni nechta bo'lsa, shuncha karbonat angidrid. Xo'p, vodorodlar soni qanaqa bo'ladi desa, demak n-1 qo'yas koeffitsient qilib, xo'p, mana bu yerdagi qo'yilish kerak bo'lgan koeffitsient esa sizga topishni o'rgatganman, har doim qanaqa uglevodorod bo'lishidan qat'iy nazar. Demak, mana bu yerdagi vodorodlar sonini 4 ga bo'lasiz. 4 ga bo'lsangiz, demak 0,5n -0,5 bo'ladimi? Shunga 1 ni qo'shsangiz, mana bu yerda chiqadigan koeffitsient chiqadi. Demak, 1,5 bo'lib qoladi n -0,5. Ko'rasizmi? Mana uni koeffitsienti. 2n ni 4 ga bo'lsangiz, 0,5n, 0,5n ga 1 ni qo'ysak 1,5n, mana buni o'zi 0,5n ligicha turaveradi mana shu yerda. Tushundingizmi? Mana bu umumiy yonish formulasi. Xo'p, endi bu o'sha A holati deb tushunadigan bo'lsak, B holatlarini ko'rib chiqamiz endi. Aynan oksidlanish masalasi bo'yicha. Xo'p, atsetilen misolida ko'raveraylik. Atsetilenni kuchsiz oksidlovchilar ta'sirida oksidlaydigan bo'lsak, u nimaga aylanadi? Qarab turing. Xo'p, kuchsiz oksidlovchilar dialdigidlarga aylantiradi. Dialdigid degani mana masalan mashhur mahsulotni shunaqa dialdigid deymiz. Glioksal, ha? Glioksal deyiladi. Endi bu ham bosqichli oksidlanadi. Agar yana siz o'sha kuchsiz oksidlashni davom ettiradigan bo'lsangiz, oksidlashni davom ettiradigan bo'lsangiz, xo'p, bu shaveliy kislota deymiz, oksalat kislotasiga aylanib qoladi. Tushundingizmi? Dikarbon kislotasi deyiladi u. Dikarbon kislotasiga aylanib qolar ekan oksidlanish oxirgacha
davom ettiriladigan bo'lsa. OH. Tushunyapsizmi? Mana oksidlanish holati. Xo'p, endi 3-uchinchi bu oksidlanish jarayonini kuchli oksidlovchilar ta'sirida oksidlansa qanaqangi mahsulotlar hosil bo'ladi degan holatni ko'ramiz hozir. Xo'p, masalan, asetilen bo'ladigan bo'lsa, uni kuchli oksid asetilen emas, mana propen bo'ladigan bo'lsa, siz kuchli oksidlovchilar kimlar edi? Kalipermanganatni kislotali eritmasi, kalipermanganat plus sulfoksida ishtirokida oksidlaydigan bo'lsangiz, demak, kalipermanganat plus sulfat kislotasi. Xo'p, nima bo'ladi bu yerda? Kuchli oksidlovchi mana bu 3 bog'ga ta'sir ko'rsatadi. Shuni hisobiga bu yerni buzadi, ya'ni buzish natijasida bizda hosil bo'ladigan mana organik mahsulotni yozyapmiz. Chumoli kislotasi chiqadi. Mana bu qismdan. Xo'p, bu ikinci qismdan esa sirka kislotasi chiqadi. Demak, sirka kislotasi CH3 MXOO H chiqadi. Xo'p, keyingi mahsulotlarimizda kaliy sulfat, marganets 2 sulfat va suv chiqadi. Tushundingizmi? Mana men sizga organik mahsulotni o'zini yozib tushuntiryapman. Demak, oksidlanish kuchli oksidlovchilar ta'sirida oksidlanish tushunarli bo'lgan bo'lsa, davom ettiramiz. Agar bu reaksiyani batafsilroq yozadigan bo'lsak, mana bunda yozamiz. Mana buni empirik holatda yozib oldik. C3H4 plus kalipermanganat plus endi sulfat kislotamiz. Xo'p, mahsulotlarimizni aytdik mana bu yerda. COH ya'ni chumoli kislotasi. Xo'p, mana bu yerdan uzilishdan hosil bo'lgan mahsulotimiz bu sirka kislotasi, ya'ni oksusimiz. E plus kaliy sulfat, mana kaliy sulfat plus marganets 2 sulfat plus endi nima qolyapti? Kaliy sulfat, marganets 2 sulfat, suv qolyapti mana. Suvni yozsak, demak mana shu aynan shu holat uchun elektron formulasi reaksiyasi hisoblanadi mana shu. Xo'p, endi odatda sizga masalalar berayotgan vaqtda mana bu qismlar haqida ma'lumot bermayotgan bo'lsa, demak shunchaki kuchli oksidlovchilar ta'sirida oksidlandi degan savol qo'yadi. Shuning uchun ortiqcha ko'p nima qilmay o'tirmaymizda, shunda o'sha moddani demak oksidlaymiz. Masalan, mana shu modda bo'ladigan bo'lsa, shuni oksidlanish natijasida to'g'ridan to'g'ri mahsulotlar hosil qilaveramiz. Oksidlanishda mana bunaqa belgi bilan belgilanadi. Hop, mahsulotlarda o'sha aytilgan mahsulotlarda o'zini yozib qo'yasiz bo'ldi. Boshqa hech qanaqangi boshqa qo'shimcha narsalar mavjud emas. Tushunarli, oksidlanish mana shunaqa kuchli, kuchsiz holatda oksidlanishlar va yonish reaksiyalari bu oksidlanish reaksiyalari qatorida bo'ladi. Endi o'sha sizlar bilan buni polimerlanish holatlari, bu o'ziga xos bo'lgan polimerlanish bor, masalan qarang. Rosa ham e'tiborli bilan o'rganinglar. Atsetilen bo'lsa, masalan atsetilenda dimerlanish bor. Ya'ni dimer degani di 2 ta meros qismi 2 ta atsetilen molekulasi bir-biri bilan dimerlansa qanaqa jarayon yuzaga keladi? Qanaqa modda hosil bo'ladi? Xo'p, bu yerda mana buni vodorodi, mana bu yerda bilasizlar, bitta atsetilenimizni mana bu yerlarda vodorodlari joylashgan. Bunda ham xuddi shunaqa holat, mana bu yerda ham vodorod bor. Endi mana bu vodorod ikkinchi atsetilen molekulasini, demak, mana bu qismiga, ya'ni mana bu yerdagi bog'ni uzishiga sababchi bo'ladi. Shuni mana bu vodorodni olaman deb, mana bu uglerod mana bu qo'lni qo'yib yuborish hisobiga vodorodni ushlaydi. Endi buning evaziga mana bu bog' ham bo'shaydimi? Bo'shaganligi uchun mana bu vodorod chiqib ketganda o'rindagi mana bu yerda uglerod bilan bog'langan bog' shu yer bilan bog'lanadi. Demak, shuni hisobiga hosil bo'layotgan mahsulotni qaranglar mana. Xo'p, vodorod, uglerod, demak, hozir kelgan yangi
uglerod mana ko'rdingizmi? Xo'p, endi o'rtada qo'shvoq paydo bo'ldi. Uglerod endigi kelayotgan, buni o'zi bitta vodorodi bor edi. Mana bu yerda uni vodorodni yozib qo'yapmiz. Mana endi mana bu yerdagi keyingi atsetilen bilan bog'. Demak, u atsetilenda 3 bog'i turibdi, hech qanaqangi chaqa ketayotgani yo'q va mana shunday holatda bitta mahsulot hosil bo'lyapti. Buni nomini, demak, mana bu qismda nima dedik haliginda? Vinil dedik, to'g'rimi? Vinil i mana nima endi? Atsetilen. Tushundingizmi? Buni nomini, demak, vinil atsetilen degan nom bilan aytamiz. Vinil demak, asetilen. Xuddi shu holatda nomlanadi. Bu dimerlanishi. Endi asetilenni trimerlanishi bor. Bu trimer degani 3ta qismi bir-biri bilan bog'lanishi kerak bu degan. Xo'p. Demak, vodorod, uglerod mana asetilenlar yozyapmiz. Birinchisi, agar trimerlanish Xrom 6 oksidi katalizatorligida, ya'ni katalizatorlar ishtirokida trimerlanish hosil bo'ladigan bo'lsa, bu yerda hosil bo'lgan narsa divinil atsetilen degan mahsulotimiz bo'ladi. Mana uni demak, mana bu ko'rinishda yozamiz. Divinil, mana o'rtada atsetilen, mana atsetilen, mana ikkinchi vinilimiz ham. Ko'ryapsizmi? O'rtada atsetilen turibdimi? Mana divinil, divinil i ortada atsetilenimiz. Ko'ryapsizmi? Mana shuni holatda mahsulotlarimiz hosil bo'larkan. Bu trimerlanishi. Trimerlanishini endi nikel platina katalizator ishtirokida amalga oshiradigan bo'lsak, aynan atsetilen masalasi trimerlanish, ya'ni shuni boshqacha turi bor mana. Xo'p, trimer atsetilendi. Nima hosil bo'ladi? Nikel platina katalizator ishtirokida Xo'p, bu yerda benzol molekulasi hosil bo'layotganligini ko'rishimiz mumkin. Mana benzol molekulasi. Endi siz benzol molekulasining tuzilishini bilmaysiz. Mana bular bir-biri bilan bog' hosil qilayotgan vaqtda 3 ta atsetilen mana bir-biri bilan joylashadi. Qarang, mexanizmni men sizga tushuntirib beraman. Mana atsetilen bittasi Xo'p, mana bu yerda yana bittasini yozamiz. Yana bitta atsetilen i mana bu yerda ham bor bitta atsetilen. Mana 3ta atsetilenni bir-biri bilan joylashishayotgan holati. Endi ularni mana bu bog'lari ochiladi mana bittadan bog'i ochilib bu o'rtaga keldi. Endi evaziga mana buni ham bitta bog'i bu yoqqa ochildi. Mana bu yerga keldi. Xo'p, mana bunda ham xuddi shu jarayon. Mana. Xo'p, endi bunisi ham shunday ochilyapti mana shu yerga. Xo'p, buniki ham shu yoqqa keldi. Mana buni keyingi bo'shagan bog'i bu yoqqa keldi. Endi shuni hisobiga o'rtada mana bu yerlarda svezlar paydo bo'ladi. Ko'ryapsizmi mana? Mana ikkalasini bir-biri bilan bog'lanishi natijasida mana shu yerlarda kimyoviy bog'lar paydo bo'lgan. Xo'p, ana endi hosil bo'lgan molekulani yozadigan bo'lsak, mana qo'sh bog'lar paydo bo'lyapti endi mana. Uglerod, mana oddiy bog', uglerod, mana uni keyingi ko'k hosil qilgan bog'i, shuning uchun mana uni ham oldin nimasini chizib olaylik. Demak, uglerod, demak mana bu yerda qo'sh bog' uglerod, endi mana bu yerdagini ham qo'sh bog' uglerod. Xo'p, mana hozir bo'lgan, mana hosil bo'lgan bog'larni qo'shib qo'yapman mana bir-biriga. Ko'ryapsizmi, mana xunyuroq chiqib qoldi. Shuni holatda tushunishingiz kerak. Mana hosil bo'lish mexanizmi. Endi har birida atsetilenlarda vodorodlari bor edi-ku, hammasida vodorodi turibdi joyida, hech qayerga ketayotgani yo'q. Turibdi vodorodi. Ko'ryapsizmi? Prosta mana men sizga molekulani hosil bo'lish mexanizmini tushuntirib beryapman. Mana shunday holatda tasavvurlas, mana shu benzol molekulasi mana o'sha biz uni kichkina mamlar ko'rinishda yozishimiz ham mumkin, Kekule qoidalari bo'yicha. Xo'p, trimerlanish tushunarlimi? Trimerlanishda endi mana bu holatini ko'rib chiqamiz endi. Qarang. Agar sizda atsetilen emas, propin bo'ladigan bo'lsa-chi?
Propin molekulası trimerlana degan bo'lsa, demak 3 ta molekula trimerlanishidan mana bunday mahsulotni hosil bo'lishini qarab turing. Aynan mana shu demak uglerod yana qo'shboq uglerod mana bu yerda ham bog' bo'ladi. Endi har bittasidan bittadan metil radikali ortib qolaverganki bo'ladi mana bitta bog'da. Demak, masalan, mana bu yerga metilni biriktirsam, keyingi molekulani mana bu yerda metil bo'ladi. Mana bu o'zi asetilen bo'lgan oldin. Tushunasizmi? Uni mana bu qismiga, demak, bu birikdi. Demak, endi buni ham mana bu qismiga metil biriktirasiz. Mana bu ham avval o'sha propin bo'lgan, kechirasizlar, propin bo'lgan, ha? O'sha 3 bog' turgan joy mana shu yer. Mana keyingi uglerod bu yerga chiqib qolyapti. Shuning uchun mana shunday aromatik mahsulot hosil bo'layotganligini ko'ryapmiz mana. Tushundingizmi? Xo'p, ana endi oxiriga tushuntirish kerak bo'lgan joyi qolyapti. Aynan shu trimerlanish, polimerlanish masalasi. Endi mabodo sizdan o'sha polimerlanish jarayoni uchun 2 mol atsetilen, 2 mol atsetilen va 1 mol propin olingan deb savol qo'yilyapti deyligi. Ular qaruvchi 2 ga 1 sotnashenida. Baribir 3 ta qismmi baribir bir-biri bilan 2 ga 1, 20 ga 10, 200 ga 10 bo'lsa ham, 40 ga 20 bo'lsa ham u 2 ga 1 nisbat baribir. Shuni esdan chiqarmanglar. 2 ga 1 nisbatda 1 ga degan bo'lsa, eng kichina nisbat bo'yicha, demak, atsetilen mana xuddi mana bunday maqsad hosil bo'ladi. Mana atsetilenlar hisobiga aromatik yadro hosil bo'lyapti. Mana mana bu shunday holatda biriktirasiz. Endi keyingi qismni mana uglerod yana o'sha qo'shbog'i mana buniki endi ketyapti endi. Uglerodni uni bitta qismi tashqariga chiqib turib, keyin mana bog'lanadi. Ko'rasizmi? Bu yerda toluol degan mahsulotimiz bor, aromatik mahsulot. Demak, mana shu yerdan toluol hosil bo'layotganligini ko'rishimiz mumkin. Agar nisbat teskari holatda qiladigan bo'lsak, dimetil benzol hosil bo'layotganligini ko'raveramiz. Tushundingizmi? Xullas, mana shu nisbatga yaxshilab hushyorlik bilan e'tibor berib qarab o'rganasizlar. Demak, endi keyingi mavzumuzda biz hozir o'sha deyarli barchasi xossalari yo'q, o'rganib bo'ldik atsetilen temasini. Kitobda, demak, 10-sinf kitobini organik kimyo bizda tirkash kitobimiz bor, kimyo kitob ana shu kitobini va Abdusamat kitobini qo'shimcha ravishda o'qib, aynan shu mavzuni yaxshilab o'zlashtirasiz. Keyingi darsimiz testlar tahlili bilan davom ettiriladi. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.